Assalomu alaykum hammaga. Bugun men gapiradigan mavzu ozgina og'irroq mavzulardan bittasi. To'g'risini aytsam, bu mavzuni olib chiqaymi, olib chiqmaymi deb juda ham o'ylandim, lekin baribir bu mavzu ko'tarilmasa, bu narsalar davom etib kelaveradi deb bu mavzuni olib chiqishga qaror qildim. To'g'risi, menga kelgan 3-4 ta xat bunga sabab bo'ldi. Men o'tgan safar manga kelgan xatlarni o'qib bergan edim va o'shandan keyin yana shu mavzularda xat oldim va o'shalardan nechta ikkitasi yoki 3-tasida bolalikdan nasiliyaga majburlangan qizlar, ya'ni tajovuz deyiladi o'zbekchalab, tajovuzga majburlangan qizlar bor edi. Men ularni, to'g'risini aytsam, xatlarini o'qib to'g'risi yig'ladim. Bitta, chunki meni ham 2 ta qizim bor. Meni ham o'sha yoshlarda, даже Esmanurim misol uchun, va yana bitta chaqaloq qizim katta bo'yotdi. Tasavvur qilishga odam qo'rqadigan narsalar bo'lgan u qizlar bilan hech qaysi qizlarni boshiga solmasin inshaalloh. Va men o'sha ko'tarmoqchi bo'lgan mavzuim onalarga tegishli, otalarga tegishli iltimos, sizlardan katta iltimos, mana shu menga yozganlar ham nima deydi, juda ham katta iltimos qilishgan Alloh rizoligi uchun o'g'il bolalarni, ayniqsa balog'atga yetayotgan o'g'il bolalarni tarbiyalashda juda ham ehtiyot bo'linglar. Mana shu jinsiy hayotga tayyorlash jarayonida juda ham ko'p narsani chiroyli qilib tushuntirishga harakat qilinglar. Va bu narsa faqat o'sha turmushdan keyin bo'ladigan narsaligini, o'zidan kichkinalikda yoki boshqa narsada bu narsani sinash kerak emasligini tushuntiringlar iltimos. Hozir masalan pedofillar ham ko'payib ketgan, afsuski menga har kuni SMS keladi. Toshkentda ayniqsa qanaqadir bitta bola yurgan ekan, maktab atroflarida yaqinda bir 30 kishi menga o'sha SMS jo'natdi shekilli, ehtiyot bo'linglar, ehtiyot bo'linglar. Rasmi ham keldi bitta bolani. Qizingizga tushuntiringlar. Badan bu shaxsiy mulkimiz. Sana o'zimizni shaxsiy mulkimizni Allohdan keyin tabiiyki va unga hech kim tegishi mumkin emas. Hech kim, men bolalarimni o'rgatganman. Yuzidan, qo'lidan o'pish faqat ota-onasiga mumkin. Yanog'idan misol uchun o'pish faqat ota-onasiga mumkin. Undan boshqa kim bo'lsa bo'lsin, o'zini yoshidami, o'zidan kattami, o'zidan kichkinami, boshqa hech kim hech qatiga tegishi mumkin emasligini bolalarim xudoga shukr bilishadi. Chunki Turkiyada ham bu narsa juda ham rivojlangan. Afsuski, har kuni kichkina qizchalar, kichkina bolachalar bu narsaga ma'zur qolishadi. O'shaning uchun men bolalarimni shu narsaga 2-3 yildan beri, mana Yusuf 3 yoshga to'lganida tushunishi boshlaganida, Esmanur ham tushunishi boshlaganida men bu narsalarni hammasini tushuntirganmanki, Alloh saqlasin, конечно. Alloh saqlasin, bir narsa bo'lsa, o'shatni o'zida baqirish kerakligini, o'shatni o'zida bor ovozcha qichqirish kerakligini, bu meni anaqa, bu ma'no emas, ya'ni turkchalab anaqa deyiladi, yordam beringlar deb baqirish kerakligini tushuntirganman. Bor ovozicha baqirish, yig'lash kerakligini tushuntirganman va bu narsani har orada esligiga solib turaman. Va menga kelgan o'sha SMS'larni to'g'risini aytsam, eng mashi menda esda qoladigan SMS shu bo'ldiki, kichkina, ya'ni 4 yosh paytidan boshlab mashi narsaga majburlangan qizdan kelgan SMS edi. Va
Katta yosh bo'lguncha, конечно, bu psixologiya buzilandi bu qizda. Ancha yoshgacha o'sha erkakligi bo'lgan nisbatan, даже otasiga bo'lgan nisbatan nima deydi? Anaqalar nafrati qo'zg'al bo'lgan. Va holanki otasi unga hech narsa qilmagan, ko'chadan begani bolla mashin anaqaga tajovuzga uni majbur qilishgan, lekin erkak bo'lgani uchun o'sha erkaklardan qo'rqish, erkaklardan bekinish, shunaqa narsalarni ko'p yashagan va ruhiy singan bu qiz. O'shaning uchun ham o'g'il bolalarga tarbiya berayotganda mana shu narsalarni chuqur chuqur tushuntirib, tajovuz yomon narsaligi, bunaqa narsalar oqibati yomon bo'lishligi, bir kun emas, bir kun baribir bu narsa uchun javob Alloh oldida javob berishi mumkinligini tushuntirish kerak deb o'ylayman. Men to'g'risi bu narsalarni gapiryapman, qog'ozga o'rab gapirishga harakat qilyapman, lekin men gapirmasam, hech kim gapirmasa, u gapirmasa, bu gapirmasa, bu narsa ko'payib boraveradi. Bolani yomon bemaza qovunni urug'i ko'p deb bekor etilmaydi mana shu narsa. Hamma bekituradi, voy anaqa hech kim bilmasin, hech kim ko'rmasin, hech kim eshitmasin. Qachongacha uchta maymun bo'lib yashaymiz? Bittasi ko'rmaydi, bittasi eshitmaydi, bittasi og'zini yopib olib. Olib chiqinglar ommaga unaqa narsalarni. Hattoki nima deydi? Sharmanda qilib hamma yoqda sharmanda bo'lsa hech narsa qilmaydi. Alloh oldida g'lanni sharmanda bo'lish kerak emas. Hamma ko'rsin, bilsin unaqalarni va o'sha yuzini ko'tara olmay qolsin hech kim oldida. Tavba qilar balki, to'g'ri yo'lga kelar balki. O'sha uyalganidan ham meni Alloh urib qo'yibdi-ku, men shunchalik yomon bo'lib ketdimmi deb balki inshaalloh to'g'ri yo'lga kirar. Men faqat shuni tarafdoriman. Va bu videoni qo'yishdan maqsadim ham hashtag Instagramda ham yozaman. Kichkina badanimga tegma degan hashtag tagida o'zim tushunchalarimni yozib qo'ymoqchimanki, hech qaysi bola o'sha tajovuzga majbur qolmasin, majbur qilinmasin. Kichkina yoshlarda qizlar erga berilmasin, qishloqlarda bo'ladi bu narsa. Va yosh yigitlar, kichkina yoshda qizlarni bu shaytoniy va hayvoniy, aslida hayvoniy hirs, hayvoniy hirslar uchun ishlatishmasin kichkina qizlarni ham, butun oldindagi hayotini buzmasin. O'sha bolalarni onasi bor, o'sha nima deydi, xolasi bordir, sinisi bordir, opasi bordir. Ya'ni atroflarida o'zligiga yaqin bo'lgan o'sha ayol jinsiyatidagi ayollar, insonlar bordir. O'shalarga qarab, keyin o'sha tajovuz qilmoqchi bo'lgan qiziga qarasin. Ya'ni ular bilan buni nima farqi bor? Hech qanaqa farqi yo'q. O'sha onasini qanday hurmat qilsa, xolasini, opasini, singlisini qanday hurmat qilsa, bu qizni ham shunaqa hurmat qilish kerak. Bu qizni, kichkinagina qizni, hech narsani tushunmaydigan qizni, qizga tajovuz qilib, butun hayotini sindirgandan men o'zimni borib otvorgan bo'lardim-da, o'g'il bola bo'lsam. Misol uchun-da. O'shaning uchun o'sha daj azgina sinsilik o'qib bering. Mana yozishimdan maqsad meni hech kimga ayta olmaydigan ichki sirim. Aytadigan gapim gap ham emas aslida. Sizni yoshlikdagi azoblaringizdan eshitib, meni ham esimdan chiqmagan. Yana ham esimga tushib qaror qildim sizga aytishga. Sizdan iltimos, mana shu holatni oralariga o'zgartirish kiritasizmi bilmadim. Xalqqa aytish kerak. Yosh qizchalarimiz o'smir bolalarning qo'lida qolib ketmasin. Hayot davom etadi-ku. Lekin bu his-tuyg'u yo'q bo'lmaydi. O'smir bolalar baribir aqli yetmagan qizchalardan foydalanadi. Qizlarimizni e'tibordan chetda qoldirmaylik. Har qanday qizchalar bizning farzandlarimiz. Keyin men ulardan so'radim, hozir oilalimisiz, turmush
chiqdingizmi, yani farzandlaringiz bormi deb so'radim. Ha, Allohga shukur, siz aytganday men ham Allohdan ich-ichimdan so'raganman turmush o'rtog'imni iymonli e'tiqodlisi uchrasin deb. Xo'jayinim ichmaydilar, chekmaydilar. O'zim ham hozirda 3 ta bolam bor deb yozibdilar. Lekin bularni agar ochiq-ochiq o'qib berish ruxsat bo'lganda edi. Endi siz hozir ozgina o'zgartirish kiriting deganlar, men to'g'risi men buni o'zgartirish kiritishga anaqa qilolmadim. Mana ozgina bitta qismini o'qib bering sizlarga. Ota-onamning yonida bo'lishimga qaramasdan e'tibordan chetda qolganman. Oilada 4 qiz, 4 o'g'il edik. Yilma-yil tug'ilganmiz. Balkim onam katta oila bo'lganimiz uchun uy ishlariga ovora bo'lib e'tibordan chetda qolgandirmiz. Biz egizakmiz, lekin sherigimning boshidan bunday ishlar bo'lib o'tganmi yo'qmi bilmayman, so'rashga juratim yetmaydi. Maktabga chiqmagan 5 yoki 6 yoshlarimda kechagiday esimda. Qo'shnilarimiz, ya'ni o'smir qo'shnilarimiz, uylanmagan bo'ydoq yigitlar har kuni yoki 2-3 kunda bir ko'chada o'ynab yursam, meni aldab olib ketar edi. Hali maktabga chiqmagan 5-6 yoshli qizman. Masalan, aytyapman, esmani ko'zim oldiga keldi birinchi bo'lib. Qolganini o'qimayman. Odam to'g'risini aytsam, buni qilgan odamlardan neужели bular ham odam, hozir o'shalarning oilasi bormish, hozir o'shalarning ba'zilarini даже navaralari bormish. Gal. Xullas o'shalarni oilalari, navaralari bor. Ya'ni yashab yurishibdi. Lekin men ularni deb o'z mahallamga, o'z uyimga borgim kelmaydi deb yozganlar. Ko'z-ko'zga tushadi baribir. Xullas undan tashqari yana bitta qizimizga yozganlar. 4 yoshlaridan boshlab endi ularni etishlari bo'yicha o'sha aqlimni taniganimdan biri mashinasi meni hayotimda davom etib kelgan deb yozganlar. Bitta qizimizni o'sha sal balog'atga yetganda onalari turmushga chiqadilar va o'sha o'gay ota tarafidan zo'ravonlik bilan ish qilib tajovuz qilinganda o'sha qizlarga. Men o'yladimki, menga etib berganlarni soni shuncha bo'lsa, misol uchun-da, menga kelgan bir 6 ta, 7 ta shu kungacha xatni bir 3 tasimi, 4 tasimi shunaqa haqida menga etib berganlar bular bo'lsa, butun O'zbekiston bo'yicha bunaqa dardini ichiga yutib yurganlar qancha ekin. Nima deydi? Hech kimga gapira olmaydigan sirlari borlar qancha ekin. Masalan, ular meni tanimaydi, men ularni tanimayman va menga bemalol etishadi, chunki bizni yuz-yuzga ko'rishimiz noma'lum. Lekin menga buni mavzu qilib olib chiqing. Bu narsaga ko'z yumishmasin deb iltimos qilishgani uchun mana bu mavzuni ko'tardim. Mani to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. So'kib yoki yana nimalardir voy uyatsiz, voy unaqa, voy bunaqa deb yozmanglar. Dinda ham bunga qarshi chiqilgan va bunaqa savollar bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurlariga ham kelishgan. Hayvoniy hirslarni har doim qoralaganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. O'shaning uchun biz ko'p-ko'pda odamlarimiz bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlar o'sha balog'atga yetgansizlar va bu narsalarni juda yaxshi tushunasizlar. Iltimos, atrofingizda yoki oilangizda yosh yigitlar, kichkina qizchalar bo'lsa, yosh yigitlarga o'sha jinsiy tarbiyani to'g'ri qilib, chiroyli qilib berishga harakat qilinglar. Kichkina qizlaringizni esa o'zini har doim qutqarish uchun mana shunaqa agar Alloh qo'risin, boshiga bu narsa keladigan bo'lsa, nima qilish kerakligini o'rgatib boringlar. Ya'ni hamma narsa bo'lishi mumkin hayotda. Bu hech qachon nima deydi, xalaqit qilmaydi. Nikogda не помешает bir narsani ko'proq bilsa.
Men etaman u bollarimga har doim eslatib turaman. 3 oyda, 4 oyda bir mana shu narsani takrorlab turamanki, antiparkda o'ynayotganda yoki bilmadim nima qilayotganda o'tib ketdi maktabdami, kelsangiz shokolad beraman desa ketib qolmasin deb eslatib turaman. Qo'rqaman, chunki bolalarim uchun qo'rqaman. Men tasavvur qilolmayman, mani qizimmi, kimdir o'yinchoq qilsa, kimdir hech qaysini tasavvur qilolmasa kerak bu narsani. Kimdir qo'lida men hali guldek, nima deydi, xrustaldek, mana shu billurdek katta qilayotgan, o'zimni ko'zimni qorachig'idek asragan qizim olib, kimdir xuddi nima deydi, tualet qog'ozi deb qo'pol qilib aytganda tualet qog'ozi deb qilib ishlatib tashlashini man xohlamagan bo'lardim va Allohdan duo qilib qolamanki hech qaysi bolani boshiga bu narsalar tushmasin inshaalloh. Alloh bizani farishtalarimizni uli, bizani oilamizni farishtalari ularni qo'riydi deb duo qilaman har doim inshaalloh. Gapiryapman, to'g'risi bu narsani nima deydi, anaqa tasavvur qilgim ham kelmayapti. Bu narsa boshidan o'tgan qizlarni tushunish qanchalik qiyin. Bu narsa boshidan o'tgan onalar bordir, qizlar shunaqa narsalarni yashagan onalar bordir. Qanchalik qiyin tushunaman. Alloh sizlarga sabr bersin. Hayot tugamagan. Hayotda yaxshi insonlar ham judayam ko'p. Inshaalloh o'sha yaxshi insonlarni sizlarga ro'baro' qilsin va hamma narsalar unutilib ketsin. Va kichkina badanimga tegma degan hashtag tagida man sizlarga butun o'sha Instagramda butun fikrimni yozib qoldiraman. Instagramga o'tish uchun esa videoni tagida ssilkamni qoldiraman Instagram sahifamga va o'ylaymanki bu mavzu yopilib ketmaydi. Og'zimni yopmaysizlar inshaalloh bu mavzuni gapirganim uchun. Qaytanga qo'llab quvvatlaylarki mana shu yuzsizlar, o'sha mana shu niyatda yurganlar, mana shu ishni oddiy holatdek ko'rganlar balki yuzi ochilar, balki Alloh o'shalarga islohli berar, Alloh o'shalarga hidoyat beraru inshaalloh to'g'ri yo'lni tanlab bu narsalardan voz kechishar degan maqsad bilan qo'yibman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hamma bolalar farishtadek, guldek bolalarimizni sog' salomat bo'lib bag'rimizda yurishsin. Hech qaysi bola hech qanaqa narsaga majbur qolmasin. Majbur bo'lgan narsasi dars qilish bo'lsin, o'qishga kirish bo'lsin, ovqat yeyish bo'lsin, majbur bo'lgan narsalari ota-onasini oldida gullab, yashnab, qotdi bo'lish bo'lsin. Alloh omonat bo'linglar.